Hammaga salom, do'stlar. Bugun bizlar birgalikda keyboard o'yinining ikkinchi qismini olamiz. Yaxshi, qani ketdik. Tezroq, faqat tezroq. Do'stlar, yaqinda admin abus keldi. Bilsangiz va men unda juda ham kuchaydim, juda kuchaydim. Juda kuchayib ketdim. Teleport ikkinchi o'tishim kerak. 326-level bo'ldim. Avvalgi videoda 212-lardir edim. Bugungi videoda esa 326miz. Bemalol endi o'ta olaman. Ayirtadan ham men 3-worldga o'tish uchun juda ham harakat qilyapman. Sal qotishlar bo'lsa, ahamiyat bermaysizlar deb tursam, boshlanishi bilan yomon boshlandi. Tezligim yaqindagina bo'lgani uchun hali o'rganganim yo'q tezlikka. Bu tezlikka halicha o'rganganim yo'q. Lekin o'rganib olamiz. Bugungi videodagi maqsadimiz 400-500 million kubok yig'ish. O'rganmaganman faqat. Oh. O'lib qolsam, ahamiyat bermaysizlar. O'rganmaganman. Yo'q. Aytyapman-ku. Tezroq. Yaxshi. Yaxshi o'tib ketyapmiz hozir. Hozir buni o'tmaydi. Do'stlar, iltimos, 25-iyungacha mening tug'ilgan kunim. Ungacha iltimos bizga 50 ta obunachi. Mayli, 50 ta emas, hech bo'lmasa 30 ta qilaylik, do'stlar. Maylimi? Mana sizlar like bosmayapsizlar, shuning uchun biz hattoki o'tolmayapmiz birinchi stagedan. Like bosinglar, hozir o'taman. Like bossalaring 10 million olib kelamiz hozir, like bossalaring. Like bosganlarga rahmat. Obuna bo'lishni ham esingizdan chiqarmang. Hozir 10 millionni olib kelamiz like bosganlaring uchun sizlar. O, to'xta, to'xta. Mana yana sizlar bosmabsizlar-da. Like bossalaring, mana bosmayapsizlar sizlar. Hozir bossalaring o'tib ketamiz. Mana ko'rsa, bosmayapsizlar-da sizlar. Bosinglar, bosinglar. Mana. Ular ham endi men bilan hazillashib o'tiribdi. Bosinglar like, iltimos, iltimos, like bosinglar, like. Menga like kerak. Obuna ham bosib qo'yinglar. Qaramaysizlar hozir bu tezlik umuman o'rganmaganman. Nimagadir orada video ham chiqmadi. Men yaqinda prezident maktabga topshirishim kerak. Anchadan beri kira olmayapman. Shuning uchun video kamroq chiqaryapman. Ko'proq o'qiyapman. Ana albatta prezident maktabga kirib olsam, albatta yaxshigina videolar chiqarib olaman. Do'stlar, mana shu labirintni men sizlarga o'rgatib ketmoqchiman mana shu yerda. Bu yerdan to'g'riga, chapga, chapga yana burilamiz va bu yerga va o'ngga va chapga, yana chapga va mana bo'ldi 10 million. Like bosganlaringiz uchun biz mana 10 millionni ola olamiz endi. Rahmat sizlarga. Qani ketdik. Yo'q. Qotib qolyapti. Oo, sal qoldim. Yaxshi ketyapmiz hozircha. Yana like, endi bu safar obuna bo'lganlar uchun. Qani ketdik. Obuna bo'lganlar uchun albatta bu safar obuna bo'lganlar uchun bu yaxshi. Yaxshi ketyapmiz. Rahmat. Kim obuna bo'lgan bilsa ham. Obuna bo'lganlar uchun ha. Mana buni yana bir bor ko'rib oling. Agar siz ham bu yil mana shu labirintni o'rganmoqchi bo'lsangiz, mana shu mening videomni bir necha marta qayta-qayta ko'ring. YouTube'lardan ham qidiring. Mana endi komment qilganlar uchun kubikchalar yo'qolsin. Xalaqit beradi, hamma joyini beraylik. Bunaqa buncha ko'p bo'ldi, bilmayman ham o'lib qoldim. Yaxshi. Do'stlar, 11-iyul kuni admina buzda ham men video olaman. Faqat mana shu videoda 11-iyul kuni ertalab men aytib o'taman olishimni yoki olmasligimni. Agar sizlarga 2 kun muhlat, ertalabgacha o'sha shanba kuni ertalabgacha mana shu video ostida 10 ta like, 5, 2 ta, 3 ta komment va 5 ta obunachi, yo'q 5 ta emas, obunachi emas. Mana shular bo'lsa va 50 tadan ortiq tomoshalar soni bo'lsa, men o'shandagina faqat admina buzda ham video olaman 2 kundan so'ng. Ha, mayli. Men doimo admina buzga kirib kelganman. To'g'ri, bir xillarda kirmay qolishim mumkin. Sizlar ham agar admina buzga kirsangiz, albatta menga qo'shiling. Mana bunisi esa shu videoga kirganlar uchun mana ketdik. Yo'qolsang endi tezroq. Ha, yo'q. Shunday to'xta, yana bitta imkoniyat beringlar, yana bitta. Yana bitta malades. To'xtab turamiz. Men ham albatta donat qilaman. Agar tug'ilgan kunimgacha biz 50 ta obunachidan oshsak va men tug'ilgan kuni kechasi do'stlarim bilan birgalikda video olamiz. Va o'sha paytda agar menga donat qila olsangiz donat qilasiz. Agar 50 ta obunachidan oshsak menga tug'ilgan kunimga sovg'a. Ha, mayli. Yo'q, sal qolgan. Yo'q, o'xshamaydi. Ishlarimiz pacha va aytyapman-ku, ishlarimiz pacha va mana ishlarimiz yaxshi. Yo'q, pacha va haliyam. Stage birdan aytolmayapman. Yo'q, rasmni qaranglar, rasmni. Chaqaloq qo'yib qo'ygan. Do'stlar, men biz ham kompyuter olishimiz mumkin agar 50 ta obunachidan oshsak va donatlar qilib sizlar meni qo'llab-quvvatlasalaring, o'shandagina biz kompyuterlarda ham do'stlar aytgancha bu bilsalaring aytib qo'yay. Bu salgina eskiroq telefon edi, shunga tug'ilgan kunimga agar 50 ta obunachi bo'lsak, jonli efirda menga iltimos donat qiling. Iltimos. Menga bilsa ham donat qiling. Aha, mayli. Qani ketdik. Yaxshi. Yaxshi. Yaxshi ketyapmiz. Yaxshi ketyapmiz hozir. Bu video kirganlar uchun. Video kirganlar uchun. Yaxshi ketyapmiz. Mana 10 million bor bizdan. Так. Bizga 500 million kerak. 500 million. Bizda hozir, do'stlar, men yana bir narsa demoqchi edim. To'g'rirog'i, yo'q, omadimiz kelmayapti nimagadir. Yaxshi. Oo, sal qoldi, sal qoldi. Yeah. Admin ofisimga ham seni tupurib qo'yganim bor. Seni bozor hech sal qoldi admin ofis. Reklamangga ham tupurib qo'ygur. Ketadi. Ishla biz, ishla. Ishlag'ani. Kekani ishlag'ani. Kekani ishlolmaysan-da, lo'h. Lo'h, lo'h. Mayli. Yo'q. Men juda ko'p video chiqara olaman men ham. Bir kuniga bir nechta video chiqara olaman men ham. Yoki kuniga bittadan chiqara olaman. Lekin sizlar aktiv bermayapsizlar. Aktiv agar ko'proq bo'lganida men ko'proq videolar chiqarar edim. Lekin aktiv past. To'g'ri, ko'proq video chiqarsam aktiv yaxshi bo'ladi desalaring, ko'proq video chiqarish uchun aktiv kerak boshida. Mayli. Endi esa bo'ldi. Men sizlarga aytadigan gapim qolmadi. Endi esa просто o'tamiz. Qani ketdik. Yaxshi. Iltimos, faqat kanalimizga like bosib qo'ying. Like bosmaganlar iltimos like bosing. Au. Yo'q. Yo, do'stlar, kimdir agar mendan kuchlilar bo'lsa, yozib qoldirsin. Mana bu kubok nima uchun kerakligini ham tepada ko'rayotgan bo'lsangiz. Mana. Shop tepasida 3 ta narsa bor. 3 tadan eng oxirgisini nima narsa deb o'ylaysiz? Yaxshi. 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 450 million hozirgi bizning maqsadimiz va bo'ldi. Iltimos 450 million. 450 million menga kerak, juda ham kerak. Juda ham, juda ham. Do'stlar, men sizlardan yaxshiroq kuboklar, mana shunaqalar yig'aman. Nima desalaring, chunki videoda qiziq bo'lmay qolishi mumkin va ko'pchilik ko'rmasligi mumkin. Ha, kuyding uka. 2 millionga kuyding endi buni holida. Hech. Yo'q. Menga faqat shunaqa ko'p chiqadimi, yo'q sizlarda ham shundaymi? Bilmadim. Olamiz. Yaxshi, 430 million. Allohu akbar, Allohu akbar. Bo'ldi. 433 million. Bo'ldi, qoldi. Asabimga tegyapti. Va qanchalik tez mana. Chekkasidan yurmasa bo'lmayapti-da shu chota. Mayli. Vacha. Yaxshi. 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 Ikkinchi qismni agar, uchinchi qism agar sizlarga qiziq bo'lsa, mana shu videosida 3 ta like kerak bizga. Qani ketdik. Tezroq, tezroq, tezroq. Iltimos. Iltimos. Yaxshi. Bo'ldi. Bir martagina kelsam bo'ldi. Yo'q, 6 million olsam ham bo'ladi. Borish shart emas deb tursam, 10% ham yo'qoldi, yo'q qo'ydi. Mayli. Xullas. 2 million. 2 million bizga жалко emas. Yaxshi. Lekin yangi videolar ko'proq chiqishini xohlasangiz, do'stlar, kommentariyada yozib qoldiring. Yana qaysi o'yinlarni o'ynasam bo'ladi? Masalan, agar shu video ostida taxminan 7 ta like bo'lsa, men Pick Like Block o'yinini o'ynayman. 5 ta like bo'lsa, esa 5 ta like esa men nima bo'ladi? Ha. 5 ta like esa 99 mana shuning keyingi qismini yo'q, 99 o'ynayman. 3 ta like bo'lsa esa va biz 3 ta like bo'lsa mana shuning davomini chiqarib ketaveraman. Agar 10 ta like bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirgan xohlagan o'yiningizni o'ynayman. Meni tushundingiz deb o'ylayman. Faqat bitta narsa bor. Men Kick Like Block o'yinini ozgina o'ynab qo'yayman, ozgina emas. Bir necha millionman. 10 millionman shunday. Do'stlar, iltimos menga 50 ta obunachi qilib beringlar va biz va shunda biz jonli efir qila olamiz. Jonli efirda esa birga o'ynay olamiz. Do'stlar. Birga o'ynaymiz jonli efirda. Hech qachon men bir o'zim o'ynamayman. Obunachilarim bilan. Agar men sizlar bilan o'ynashimni xohlasalaring, men albatta o'ynayman. Faqat jonli efirda. Xullas, mayli. Do'stlar, kimlardir bizni tashlamoqchi bo'lsa, mana mening ismim Mehus. Mehus. Bo'ldim. Hammaga xayr do'stlar, sizlar bilan men Mehus bo'lgan edim.